Mana ko'rasizlar. Bu sen oylik olib, xavfsizlik bo'yicha maslahatchi bo'lib turib, o, Toshqulov, davay, hammaga nima ber? Jahon standartlari bo'yicha top 10 talik yo 100 talik, 50 talik, 20 talik, nechta talik bo'lsa ham, o'zini fani bo'yicha o'zbekchalashtirsin. Shaklini ham o'zgartirmasin, sonini ham, kreditini ham faqat o'shanga moslashtirsin. Biz jahon bozoriga kadrlar tayyorlashimiz kerak, boshqa yo'limiz yo'q. Mahsulotlar qayta ishlab, materikning o'rtasidan ikkita chegarani bosib o'tib, raqobatbardosh bo'la olmaymiz, rentabel bo'la olmaymiz. Demak, faqat biz yana o'sha bobolarimiz qilgan ishni qilamiz, ya'ni dünyanın intellektual merkezine aylanamız. Bir yılda Rusya, 5 yılda Garbi Avrupa derecesine çıkamız degen oğlum eti yaptı. Şunu kılaylık. Uyanmayla, o ikinci dereceli, o çıkar çıkmayımız, men çünmüyüm. Men lekin bana o gapiga ishonaman ki, hakikaten yoshlarimizni o'qish bilan band qilib qo'ysak, online'da bir bu devlet ham sarflamaydi. Osha katta janjal urush, grajdanlar urushi yoki masalan katta olg'u o't ketishini oldini olishga yordam beradi. Hech bo'lmasa shuning uchun ham qilish kerak degan qani xavfsizlik bo'yicha maslahatchilar prezident. Men prezidentni men nima uchun ayblamayapman? Prezident bu lider. O'shaning uchun men har doim aytaman. Liderning obrazovan aqlli bo'lishi bo'lmasligi emas, aqllilardan foydalanmasligi millat uchun fojia dedim. Rus tilida настоящая трагедия не в том, что лидер не образован, а в том, что он не использует образованных, дедим, русчасыгам, чунки була хамас орысчада түшүнөдүкү, өзбекчада түшүнмөйдүкү, неманы? Фикирлерди. Өзбекчаны түшүнмөйдү бу саясаттагы көпчүлүктөрү. Ключевой оша таасир кылуучулар орысчада ойлойду, орысчада окуйду. Ошончо орысчасын эме жазып койду. Янындагылар